Shirin farzandiga buni ravo ko'rish uchun ayol o'zidan ham voz kechib bo'lgan. Alisher Qodirov 3 yashar qizini ayiq qafasiga tashlagan ayolni la'natlayotganlarga qarshi chiqdi. Toshkent hayvonot bog'ida ayol kichkina qizaloqni ayiq qafasiga tashlab yuborgani haqida xabar berilgandi. Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosari deputat Alisher Qodirov holatga munosabat bildirdi. U ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari ayolni la'natlayotganini keltirib, bu kabi fikrlarga e'tiroz bildirgan. Buni qo'llab-quvvatlamayman. Ayol zaifadir. Zaifalik inqirozda yaqqol bilinadi. Shirin farzandiga buni ravo ko'rish uchun ayol o'zidan ham voz kechib bo'lgan aslida. Ayollar huquqini himoya qilishda ilg'orlar bu ayolni oldida bo'lishi kerak. Holatning asosiy sababchisi Rossiyadagi ota ham javobgar bo'lishi lozim. Ko'p hollarda ayollarning xor bo'lishi zaif erkaklardandir, degan Alisher Qodirov. Milliy tiklanish demokratik partiyasi raisining qo'shimcha qilishicha, qonunchilikda otaning farzandiga mutlaq javobgarligini belgilab qo'yish vaqti keldi. Eslatib o'tamiz, 28 yanvar kuni soat taxminan 12:00 yosh ayol noma'lum sabablarga ko'ra odamlarning ko'z oldida kichkina qizaloqni ayiq qafasiga tashlab yuborgan.